Assalomu alaykum hammaga. Kanalimizga xush kelibsizlar. Yaxshimisizlar? Zo'rmisizlar? Videolar kam-kam qo'yayotganim uchun uzr. Juda ham vaqtim bo'lmayapti. Sababi ishlayapman shu kunlarda. Kecha zakaz qildim. Bu eng birinchi kelgan pochtam. Shuni hozirlay ko'rsatmoqchiman. Keyin boya magazinga kirganimda oynacha oldim. Qizlajonlar, mana unaqa chiroyli. Qaranglar. Oynacha oldim boya. Sababi shunaqa oynachamni to'rburchagini yo'qotib qo'yganman. O'shaning uchun boya magazinga kirganda ovola qoldim buni. Endi hozir sizlarga bu pochtamni ko'rsataman. Bu pochtamni boya ko'rsataman deb esimdan chiqib qoldi. Sumkamga qo'yib qo'yibman. Sanjar akam bilan ko'rishdik boya. Men ishdan chiqdim. Sanjar akam shu sportga ketdi. Men hozir sizlarga buni nimaligini ko'rsatmoqchiman. Bu gel для душ, body wash. Ma'nosi bor desam. Xullas, yuzimga anaqa ugri chiqqani uchun badanimga ham qanaqa gel для душ olishni bilmadim, to'g'risini aytsam. O'tgan safar qanaqasidan oldim, bir qanaqadir limon. Limon shunaqa mevalilaridan oldim keldilar dushdi. O'shaning uchun bu safar qanaqasidan olsam ekan, qanaqasidan olsam ekan deb o'ylandimda oxiri kallam ishlab qoldi. Badanim uchun ham aknega qarshi akne uchun maxsus keldilar dush oldim mana. Sababi boshqacha keldilar dush olsam badanlarimdan ham ugri chiqadi deb qo'rqqanimdan oldim xullas. Kallam ishlab qoldi-da. Va topdim kupangdan. Mana o'sha keldilar dush aknega kimga kerak bo'lsa, sababi meni ko'radiganlar ko'plari yozdi menga, mendan ham husnbuzar chiqadi. Nimalaringiz tushdimi sizga? Unda ham nuqta deb yozdi. O'shaning uchun aytmoqchiman, agar kimda problema bo'lsa, tanasida ham, tanasida mana yelkalarda ugrilar chiqadi-ku, yog'lansa. O'shaning uchun mana unaqa keldilar dush olsalaring bo'ladi. Kupangda bor, bu kupangda 16800 won. Manimcha 800 ni bilmadim aniq, lekin 16200 won da. Mana ko'rinishi mana unaqa. Ko'rinish. Kimga kerak bo'lsa, nima qilsalaring bo'ladi. Buni ichi xuddi skrabga o'xshar ekan. Qaranglar. Skrabga o'xshar ekan. Xullas, shuni oldim. Bu 500 ml massa qilib ishlataman degan umiddaman. Xullas, yozib qo'yibdi. Ugrilik uchun va kokchil terini tushirish. Bu chinjongni bilmadim. Xullas unisi shart emas, anovi nima? Shu u ugri husnbuzar yaralarga da bu infeksiyalarni o'ldirish uchun shunaqa keldilar dush. Bu birinchi kelgan pochtam. Shu keyin oynacha. Bo'ldi. Keyingi pochtalarimni keyin ko'rsataman sizlarga. Mana mana ikkinchi pochtam keldi. Hozir sizlarga buni ochib ko'rsataman.
3-4 danmi yozgan. Ovqatdan 3-4 mah 3 soat yo 2 soat ol. Demons quiet, yeah, we were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah, we were built to thrive, yeah. Qaytarib olishga qildim. 14900 dedi. Qaytarib olishga qildim. Pulni ham qaytardi, ular telefon ham qildi. Qaytarib jo'natdi ham dedi. Mana unaqa kuylecha zakaz qildim. Bu kuyledi ichidan kiyadigan, unaqa ko'rinadigan kiyim bo'lsa, ichi ko'rinmasligi uchun. Men o'tgan yilda bitta kuyle zakaz qildim, lekin bitta ham kiymadim bu kuyleydi, chunki yubkasining tagi ko'rinar ekanda, o'shaning uchun kiya olmadim bu kuyleydi. Bu mana bugun esa naqa ko'ylakcha keldi-da. Ichi ko'rinmaydi buni. Ham anonaqa ichki kiyim bo'lib turadi. Ham ko'rinmaydi. Men unga yubka zakaz qilmoqchi edim, lekin mana unaqalarni ko'rib qoldim-da, bu qulay ekan ham. Yubka zakaz qilsa belli ham ko'rinib, quni ko'rinib qoladi, 2 xil, 3 xil bo'lib. Deb mana unaqa kuylecha zakaz qildim-da. Mana kuylechani o'zi kelishi kerak edi. Mana 14900 ga. Lekin hozir mana bu kuylechani ham mana qilyapti-da, jo'natyapti. Manimcha. Jo'natmasa ham bo'lardi, sababi bizga pulni qaytarib beruvdi-da ular. Hozir endi bu tekinga tushdi-da bizga, ikkalasi ham daje. Ikkalasi ham. Qarayman. Lekin bu juda ham katta ekan. Juda ham katta ekan bu lekin. Uzun. Qarayla. Mayli endi. Azat otekan. Sovg'a. Mana naqa. Xullas, buni bir kiyganimda ko'rsataman sizlarga. Shu. Xayrli kech hammaga. Biz hozir ko'chadan kelyapmiz. Ko'chadan kelsak, meni pochtam ketdi. Bu pochtam hozir sizlar bilan birgalikda ochamiz. Pichoqcham ham. Bildim. Qachchi pichoqcham olib keldim. Hozir buni ochamiz. Bu mening klenzerim.
cleanser zakaz qildim. Sababi oldin zakaz qilganim yana tushmadi. Yuzimga umuman tushmadi emas. Prosta moyli ekan, juda ham qiyin ekan unda yuvish. Shuning uchun boshqa zakaz qildim mana. Bu ham aknega qarshi. Shunaqa zakaz qildim, bitta zakaz qildim bundan. Akne uchun, husnbuzar uchun mana qaranglar. Husnbuzar uchun maxsus cleanser. Rosa odamlar olgan ekan. Zakaz qildim. Bu bittasi 10 ming. Von. Вот. Shu shuni zakaz qildim 10 ming. Keyin nima? Buni qo'shimchalari ham bor ekan. Shularni saytini, короче, saytini jo'natdi. Mana sayt. Shu kimga kerak bo'lsa, yuzim maniyam husnbuzarli deganlar uchun mana naqa cleanserda olsalaring bo'ladi. Bu ugrilar uchun maxsus. Shu 10 ming bo'lgan bittasi. Qo'shmacha. Qarilar, mana pochtalarim keldi, lekin bu bittasi menimcha sanjar ekanmi-ki? Hozir chunki sanjar ekanman zakaz qiluvdi-da, shuning uchun aytayapman. Hozir ochib ko'ramiz. Mana bu bo'lsa kerak sanjar ekanmi-ki? Da, bu sanjar ekanmi-ki ekan. Sanjar ekanmi? Shu toner ekan mana bunisi toner. Kichkina. Probnikda ishlatib ko'rsin, yoqsa zakaz qiladi deb jo'natgan. Mana shunaqa narsalar.
Böyle. Şu.